Bugün sizga uy sharoitida yuzni silliq, mayin qilib oqartiruvchi, yoshartiruvchi niqob tayyorlab ko'rsatamiz. Videoni oxirigacha kuzatib boring. Un kerak, ramashka yog'i bilan tuxum kerak bitta. Mana bo'sh idishimizni tayyorladik. Endi tuxumimizni bo'sh idishga chaqamiz. Bizga tuxumni oq kerak bo'ldi. Oq kerak. Oqsil yuzni yoshartirib, oqartirib, tiniq mayin qiladi. Endi bunga ramashka yog'ini solamiz. 1-2 tomchi yetadi. Ramashka yog'i yuzni yoshartiradi. Agar yuzda ugri, husnbuzarlar bo'lsa ham, o'shalarni tezroq yaralarni bitkazishga yordam beradi. Bu niqobimiz homilador ayollar uchun ham, emizdiruvchi ayollar foydalansa ham bo'ladi. 18 yoshardan yuqorilarga foydalanish mumkin. Endi bir choy qoshiq to'ldirmasdan un solamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Mana shu aralashmani yuzimizga surtamiz. Yuzimizda 15-20 minut ushlaymiz. Savollar bo'lishi mumkin. Bu niqobni qaysi vaqtlarda ishlatish mumkin? Qancha vaqtgacha ishlatish mumkin deb? Bir haftada 2 marta ishlatsak bo'ladi. To yuzingiz normal holiga kelguncha ishlatasiz. Yuzimizni mana shunday silliq, mayin qilib, oppoq qilib, yoshartirib yurishimiz mumkin. Bu maskadan siz ham uyda tayyorlab foydalanib ko'ring. Samarasini o'zingiz ko'rasiz. Niqobni kechki vaqtda tayyorlab foydalansak yaxshiroq. Niqobdan keyin uyingizda bor oziqlantiruvchi kremlardan foydalanishingiz mumkin. Mana azizlar, videoni shu yerda tugatamiz. Bugun siz bilan yuz parvarishlash haqida video qilib ko'rsatdik. Izohlaringizni kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Bugunga mana shular. Keyingi videolarda ko'rishib qolamiz.